Ancha yillar oldin o'zidan o'zi paydo bo'lgan bu fil tog'i, do'stlar, ko'ringlar. Mana filga o'xshasa, eng yaqin do'stlaringga jo'natib qo'yinglar. Rostdan fil tog'i ekan. Eshitganmisizlarmi? Tarixda eshitganman fil tog'ini. Mana hayotda ham ko'rib turibdi mana. Qo'llarim qaltirab, videoga ham zo'r olyapti. Do'stlar, xullas, o'ta mo'jizaviy joy. Mana bular qolib ketdi. Nima deysizlar? O'zbekiston. هذا الفيل ايش الشكل يعني ايش؟ هذا جبل قديم من مئات السنين يشبه شكل الفيل. Nima deyapti? Bu tog' 100 yillab oldin zamondan chiqqan, ya'ni shu shakl tog'i fil tog'iga o'xshagan. Ha, fil. منطقة سياحية جميلة يأتي لها من جميع أنحاء العالم السياح. Ha, bo'ldi. Bu aytyapti, bu sayyoh joyi, ya'ni butun davlatdan keladi odamlar deyapti sayyohga. Bo'ldi.